men negadir shamoldan me qo'rqaman daraxt qimirlasa ham qo'rqadigan bo'lib qoldim shunga shamol va yomg'irlar haqida gapirib nasihat qilsangiz bismillah vassalotu vassalam ala rasululloha endi bunda nasihatni qilishlikda shamolni nimaligini yomg'irni nimaligini tushuntirish bilan bo'lmaydi aslida o'zi bu yerda menimcha kasallik boshqa yerda ho'p avvalambor <laughs> shamol yomg'irlar haqida gapirsak bular hammamiz bilamiz shamolni nimaligini yomg'irni nimaligini bular umuman olganda alloh va taoloni oyatlari oyat deganda alomat allohni borligini ko'rsatadigan alomatlar ya'ni alomat bilan oyatni farqi shuki alomatni faqatgina o'sha alomatdan xabari bor bo'lgan odam biladi masalan birov bir yerga bir narsani yashirgan bo'lsa o'sha yashirgan narsasiga alomat bo'lsin uchun bir narsa qo'yib qo'yadi o'sha yerga mana misol uchun bir yerga mayit ko'milsa o'sha mayitga alomat bo'lishligi uchun tepasiga tosh qo'yiladi rasululloh sallalloh alayhi vasallam usmon ibn mazunni dafn qilganlarida qabriga tosh qo'ydilar aytdilarki men bu bilan o'zimni akamni ukamni qabrini bilaman dedilar mana shu tosh alomat bo'ladi o'sha joyda mayit borligiga alomat bu bo. ya'ni bu alomatni faqat bilgan odamlar biladi boshqa odam bilmaydi buni alomatdan xabari yo'q odam uni orqasida nima borligini bilmaydi ammo oyat degani aqli bor odam shunday ko'rgandan uni orqasidagi narsani ko'raveradi oyat shunaqangi ochiq bo'ladi masalan har bir narsa ollohni borligiga alomat mana shuni oyat deymiz biz qur'on istilohida qur'on e, sunna istilohida bular oyatlar deyilgan vafidula har bir narsada allohni yolg'iz ekanligiga dalolat qiladigan oyatlar bor mo'jizalar bor biz oyatlar deganda mana shu alomatlarni e, tushunishimiz kerak nimani ko'rsak ham uni ortida yaratuvchisi borligini ko'rishligimiz shu jumladan shamol yomg'ir oy quyosh yer hamma narsa yulduzlar hamma narsaga qarang koinotda bo'layotgan ishlarga qarang o'zimizga qarang va fiafsikum afalatubusirun o'zlaringda ham bor olloh taolo aytadikiosmonlar la va yerni yaratishlikda kecha kunduzni o'zgarishligida va suvda yuradigan kimalarda odamlarni rizqini toshib odamlar uchun xizmat qilib yuradigan kimalarda mana shu narsalarni alloh taolo bir qancha narsalar zikr qilib o'shani ortidan aytdiki la ayatilliqmi mana shularda aqli bor odamlar uchun oyatlar bor oyatlar deganda ollohni ko'rsatadigan allohga dalolat qiladigan narsalar mana shular yomg'ir va quyosh ham yomg'ir bilan shamollar ham xuddi shunday bo'ladi endi buni ko'rganda qo'rqib kur ketishlikni sababi boshqa bir narsadan bo'ladi inson o'zini qalbidagi bir kamchilikdan yo u aqlidagi bir nuqsondan bo'lishligi -like mumkin yoki bo'lmasa bir narsalanib qolishlikdan bo'lishligi -like mumkin buni albatta bir birinchidan tabibga borib bir tabibni ko'rigidan o'tish kerak inson undan keyin boshqa bir solih kishilar bilan o'tirib bir ko'proq suhbat qilishlikda o'shanaqangi bir noo'rin qo'rqinchlar ketadi o'zi qo'rqinch mo'min kishida bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan shamol essa yuzlarida qo'rqinch sezilardi nimagaki o'sha ot qavmini masalan shamol kelib turib ularni halok qildi alloh taoloni bir askarlaridan bir askar shamol bilan suv bular askar va nuh alayhissalomni qavmini suv halok qildi ot qabilasini shamol halok qildi bular ollohni junudi askarlari deyiladi demak allohni askarlarini ko'rganda mana shu biz bu narsani mana shunday qabul qilishligimiz kerak birinchidan u ollohni oyati oyat ayet deganda ollohgi borligiga yaratuvchi borligiga dalolat qiladigan bir mo'jizalardan biri va yana ollohni askarlaridan bir <laughs> narsa bu allohni katta bir <laughs> rahmati bu shamol allohni rahmatiki yomg'ir ham shamol ham alloh taoloni rahmati buni foydalarini sanab tugat olmaysiz shamolni foydasi mana kislorodni normallashtiradi <laughs> butun hamma joyda koinotda o'sha yigirma bir <laughs> foiz masalan kislorod bo'lishi kerak bo'lsa karbon biz chiqargan karbonat angidridni shamol olib ketib boshqa yerdagi kislorodlarni bizga yetkazib kelib turadi shamol allohni askarligi shunday xizmat qiladi qani kim buni toshib olib kelsinchi biz chiqargan gazlarni olibborib tashlab buni ekinlarga borib yetkazib u yoqdan kislorodn olib kelishlikka bu juda katta kuch bu katta narsa bu havoni har xil hidlarini olib ketadi uni o'rniga yaxshi gullarni o'rmon hidlarini dengiz hidlarini bizga olib keladi mevalarni changlatadi shamol o'simliklarni changlatadi hayotni shunday olloh taolo bir murakkab yaratganki agar shamolni qilayotgan ishini agar biz gapirsak bu tugamaydi bu narsa shamolni qilayotgan ishi bu katta bir olloh taoloni ham rahmati bu kezi kelganda alloh taoloni askari allohni masalan buyrug'i bilan bir qavmni yo'qot desa shu shamol shuni uchirib ketadi hozir olloh taolo masalan buyursa har qanday yer yuzida hech narsa qolmaydi shamolga bir buyursa bir essa shamol hech narsani qoldirmay uchirib ketadi bu ollohni askarlaridan bir askar yomg'ir ham xuddi shunday yomg'irni rahmati yomg'irdagi ollohni rahmati uni ne'matini masalan hammamiz bilamiz o'simliklarni o'stiradi bu qanchalik bir katta e, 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 bir rahmat odamlarga hayot bag'ish qiladi bu mana shu yomg'ir bilan shamollar haqida katta bir qancha gapirsa bo'ladi lekin hozir bizni savolimizdagi narsa bularni ko'rganda qo'rqaman men deyishligi demak bu kishida bir jiddiy bir boshqa bir tomondan kasallik bo'ladi yo bir tibbiy tomondan davolanish kerak yoki bo'lmasa noto'g'ri tushunchalar paydo bo'lib qolgan bo'lishligi mumkin o'sha tushunchalarni to'g'irlash kerak o'sha tushunchalar to'g'irlashdan biri yomg'ir bilan shamolni o'zi asli nima ekanligini bilib olishlik vallohu alam